bu aman aman aman. Na na hey bu aman aman aman. Na na bu aman aman aman. Aman aman bu aman aman aman. Aman aman. Aziz vatandaşlar, alo kayfiyat ulaşuvchi omon omon dasturi mana shunday kayfiyatda davom etadi. Kayfiyatimiz mana shunday deyishimizga sabablar bor, chunki bizni qadrli ijodkorlarimiz, mehmonlarimiz tashrif buyurishgan. Va yuqoridagi mavzuni biz davom ettirmoqchimiz. Yomg'irlar mavzusi qo'shiqlarda ham davom etadi. Aziz mehmonimiz tashrif buyurdilar, demak ularni mamnuniyat bilan sahnamizga taklif etamiz. Serqirra ijodkor Sanjar Usmonov yana yomg'ir taronasi bilan. Qani marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yomg'irlar bilan assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sanjar aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Keling. Assalomu alaykum. Hormilar, yaxshimisizlar? Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? Xuddi bir o'zi yomg'ir kamda, yana yomg'ir haqida aytib, yomg'ir yomg'ir borganingizni qarang. Sizlarni yana o'zi zontinglar bilan sizlarni kutib olyapman. Bir ikki tomchi shu tomimizdan chakka o'tib o'tadi. Shu ishni bilindi, zontingdan ko'rdim. Yaxshimisiz Sanjar aka? Rahmat. O'zingizlar yaxshimisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Mayli, yomg'ir yoqsa ham, lekin bizga kayfiyat
muvaffaqiyatimizga tasdiq xursand kayfiyatda. Yaxshi mollama dasturimiz avvalda Chexnonaxon shuncha harakat qildilar. Yomg'ir kayfiyati faqatgina yaxshi ijobiy bo'lishi uchun yomg'ir yuvib ketadi dedilar. Nimani yuvib ketadi dedilar? Yomg'ir o'zi poklik va tozalovchi belgisi dedim. To'g'rimi? Qalbda ham yomg'ir yog'ib turishi kerak, nafaqat inson tabiatga toza, balki inson o'ziga ham buni his qilish kerak. Albatta. Dardlarni yuvib ketadi deydi bu yomg'ir. Hisobida bugun 4-chi marta eshityapmiz. Yo, shuni endi savol qilib beraman. Sizni qalbingizda yomg'ir qachon yog'adi? 5-chi marta. Bugun ko'rsatuv og'riysa faqat yomg'ir haqida gaplashsa kerak. Yo, yuvib ketish haqida gaplashsa. Yo, bo'ladimi shunaqa bir xatolar bo'ladi. Qanaqadir bir kichik. Albatta. Bu menimcha har bir insonda bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki yillar davomida har kunimiz endi ertangi kunimizmi bo'lishini bilmaymiz, bugun kunimizmi bo'lishini bilmaymiz. Yillar davomida yig'ilgan bir dardlar bo'ladi. Bir odam o'zi uchun bir asrab qo'ygan qalbida hech kimga ayta olmaydigan gaplar bo'ladi. Menimcha aytganingizdek yaxshi fikr bo'libdi, lekin odam o'zini o'zi uchun ichida yomg'ir yog'dirish kerak. Albatta. Ayniqsa qalban. Ha, qalbga yomg'ir yog'sa barcha shu dardlarni ana bo'lgan o'sha esda qolmasligi kerak bo'lgan bir qanaqadir qayg'u. 6-chi marta rahmat. Ish qilib yuvildi. Do'stlar, Sanchar aka bilan biz ilk marotaba ko'rishganimizda men endigina san'at sohasiga qadam qo'yayotgan yillarim edi. Adashmasam yoki 2006 yoki bo'lmasam 2007 yillar. 2006 yil edi adashmasam kinoda. Birinchi bo'lib o'ynagan rolim Sanjar akam bilan bo'lgan va bu meni hech qachon esimdan chiqmaydi. O'shanda Sanjar akam qandaydir melodrama adashmasam olingandi. Sharof Burxon Sharof boshchiligida o'sha birinchi filmim edi. Ular bilan rol ijro etganman. Rolam qanaqa bo'lgan? Bular qo'shiq aytganlar, shu 100 ta tomoshabin ichida men 99-nchisi bo'lib turganman-da. Qo'lim ko'tarib turganman. Siz u yerda bor edingiz. Ha, men u yerda bor edim. Qo'shiq ham juda hit tarona edi. Qaysi qo'shiq edi? Jonginam degan qo'shig'imiz bo'lardi. Endi kino soundtrack bo'lib chiqqan film nomi nima edi? Sevgi bu hayot. Sevgi bu hayot. Parizoda raqqosa singlimiz bilan. Qadrdon film. Hammamizga tanish. O'shanda ozgina aytib bering, bir yoshligini eslaylik Sanjar aka. Jonginam qo'shig'ini. Ha, Jonginam. Jonginam. Meni mehribonginam. Oy meni asalginam. Meni jonginam. Meni jonginam, oydek yuzing ko'rmasam ado bo'laman, shirin so'zing eshitmay gado bo'laman, meni jonginam. Anchadan beri bu qo'shiq aytmaganimga kichkinagina bola edim. Lekin Bahodir, siz tomoshabinlar orasidami sahnadagi o'xshayapsiz o'sha filmda? Yo'q, boshidan oxirigacha aytdingiz, lekin endi bizda san'atkorlar yaxshi tushunganchi filmda san'atkorlar yaxshi tushunishadi, endi uni massovka deyishadi. O'sha ko'pchilikning orasida aytyapman, bir 100 ta odam turgan bo'lsa, chiroqlar yoqib, o'sha 99-nchisi men edim-da, o'sha turgan. Lekin massovkaga mendan oldinroq kirib olgan ekansiz. Yo, o'zi ko'p san'atkorlar masofkadan boshlaydi deyman, chunki men ham hozir o'tirib esladim, Toshkent davlat san'at institutiga kirganimiz 2003 yil edi. Biz endi u vaqtda kirgan vaqtimizda o'zi zvezda edik, hayolimizda juda ham bir katta san'atkor sifatida ko'rardik. Bir kuni klip borasida kelishdi, klipga kim tushadi dedi. Shu quloqi eshitilib qoldi-da shu. Qanaqa tushishidan xabaringiz yo'q? Ha, yo'q, bilmayman, klipga kim tushadi? Men ikkinchi tajda pastda hovlida kimdir baqirdi, klipga kim tushadi deb baqirdi. Endi oynadan aytdingizmi? Men o'sha dizni zinadan yugurib tushayotganimda shunaqa qarasam, siz endi shu 100-inchisiz, men 150-inchilarda yugurib tushayotgan ekanman-da. Shu tushsam o'sha odamlar to'p mendan oldin bir ancha juda ham ko'pchilik tayyor turishgan ekan. Keyin hamma tushadi, hammasi ketdi dedim. Hayron bo'ldim. Endi u payt yangi o'qishga topshirganmiz. Ikkoy ham bo'lmagan, hali o'qishga kirganmiz. Hali masofka nima u? Syomishni qilishatgan nima? Oktyabr oylari ekan. Ha, shunaqa vaqt edi. Keyin ham bera tushasizlarmi dedi. Ha, dedi. Ketdi dedi. Shu bilan bordik. Nima bo'yotganini bilmaymiz. Ish qilib shu sahnada rahmatli biz yaxshi san'atkorimiz qo'shiqlari Shahnoza Bono degan qo'shiqchimiz bo'lardilar. Ularning kliplari. Ha, ularning kliplari bo'lgan.
biz endi sahnada pasta hammamiz turib, shu endi qo'llab turib, soatlab turdi. Endi bu klip endi uydagilarga men kelib hali bormayapsiz. Men klip yerda bormadim. Men klip ketdim. Uydagilar, "Voy, dahshat, ha, Sanjar bo'pti, klip ketib, mahallani yig'ib kelib, o'tkazib, klip buna qidirsa, men yo'man endi. Buni ana hozirki imkoniyati bormi? Telefondan yaqinlashtirib ko'rsang, vaqtlar kelmoq yo'qki. Uzoq-uzoq qidirdim, shu amallab qidirib to'ch kerak to'z u ham o'tib ketib qoladi, ya'ni sekundda. Ana degan o'tib ketib qoladi. Uydagilar bir 3 marta ana deyshgan, u ham oxirigacha ko'rish olmagan. Ana, ha, o'tib ketdi. Ana ham aqli bo'lib tugagan zo'rlarimcha. Uzoqlardan. Endi ana hamma qo'l ko'tarib turibdi. Lekin bilasizmi Sanjariga o'shanda hissani qo'shib qo'yib to'g'ri qilgan ekansiz. Mana yaxshi ma'noda qaytardim yo, bo'pti. Sizga ham qo'l ko'tarib turadigan paytlar kelibdi mana. Havas qilib, havas qilganmiz, qiynaganmiz. Rostdan havas qilganimda o'tirib, syomkada. Vay. Bizamış sahnede bize koşu geçti, bize hem kilitle asayı, bize hem aşk nakıbı olsa. Yani kalben niyat ketkene, yani çendirden hafıla. Orada iki yıl utmasından şuna kadar kino alayım aldım. Lekin oşa davarlarda maşhur buluş, kana kadar oşa qadri bo'lganda, siyomkalarni qadri bo'lgan, shoshilganmiz, oshiqqanmiz. Mayli, o'sha kichikgina masofa bo'lsa, turib turishni o'zi katta baxt bo'lgan. O'sha shart o'ziga borishga qanaqa katta baxt. Hozir esa biroz boshqacha, chunki qanaqadir qadri qolmaganda yoki insonlarni o'zi ham ijtimoiy tarmoqqa berilib ketdimi, qanaqadir hozir bizda hamma yo'q. Endi hozir imkon oson bo'lib qoldi, sababi qo'l hozir adashmasam hammani qo'lida bo'lib qoldi de. Telefon bor. Oling, siz nimadir talantingiz bormi yoki nimadir? Yoki jinnilik qiling. Tanish oson deb qoldim. Oldin ana shu ismda bor televideniyaning tagida soatlab turganimiz chiqmasa yana qaytib ketganlib ketganlarimiz soatlab kutardi. Televideniyaning tagida to'g'ri ko'rsatuvga chiqish uchun yoki bitta klipimiz olib borib berish uchun va shuning uchun ham qadri bo'lgan. Qadri bo'lgan. Endi osonlashgani sari endi o'shanga erisha. Filmlarga borishimizni qancha chig'ridan o'tasiz, qancha anaqadan o'tasiz. Bitta qo'shiq tayyorlagancha islarim. Hozir endi piar degan tushuncha mashhur bo'lib ketdi. Qora piarmi, oq piarmi mashhur bo'lsa bo'ldi. Lekin eshitishimizga qaraganda, sizda endi bu bilmayman, bu qanchalik rost yoki yolg'on, to'ylarda qanaqadir janjalli voqealar bo'layotgan ekan, siz bilan bog'liq. Sizni kelib mikrofoningizni hattoki olib qo'yayotgan voqealar bo'lgan. Ha, shukrlar. Bu qanaqa bo'lyaptimi yoki bo'lib o'tganmi Sanjariga? Bu qanaqa tushunish mumkin bo'lmaydi? Bir kuni bu o'zi yo'q narsa edi, yo'qdan bor bo'ladi dedi-ku. Ana to'yda bir yaxshi ukamiz bor, Quvonch degan ukamiz endi. Endi bu bo'ylari juda kichkina endi. Erik, ana bolachalar bor, ammo kichkina chiqadigan, endi shunga o'xshagan. Ukamiz endi har kuni ko'rishib qoldik to'yda xizmatda o'tirib. Aka, ayet, qo'shiq aytmoqchi bo'lsam aka dedi, mana ham chiqyapsan sahnaga dedi. Maqlasan sen sahnada dedi. Sen, o'sha yerda tur yursan bo'ldi, prosta nima orzuim deyapti-da endi. Sen ana qo'shiqdan sahnaga chiqish orzuim dedi. Keyin hozir nima qilasan sahnada to'y ketayotgan bo'lsa bir yaxshi odam kun nima qilishing mumkin sahnada? Nima qilasan to'yda buzildi desam endi desam biror narsa chalishni bilmasang, qo'lingga instrument bera olmasang. Keyin g'alati bo'lib qoldida endi Qoraqalpog'istondan endi yaxshi juda bir yaxshi ukamiz endi vayinlarga qiziqib o'sha vayinni olib yurishgan ekanmiz. Keyin yana qarasam xomash bo'lib qoldi. Nimadir yo'l topish kerak, ya, xafa bo'lganday bo'ldida to'xtadim. Ashuli aytayotgan men o'zim chiq deganda chiqasan dedim. Ana shu doirachim bilan dedim. Yo'q, qaysidir insan nimadir qilasan shu palchkasini olib qo'y dedim. Yog'ini menga qo'yib ber, men olib ketaman dedim. E shu bilan qo'shiq aytaman. Rostdan o'ynashayotgan Samarqandcha rosa bir to'y qizib turgan vaqt edi. Ha, rosa endi kuyovjonlar bir ayollarga chaq dedim. Fayt ashula aytaman, endi qaramayapman. Orqamda bir payt bu kuyibdi. Ha, urush bo'lib ketdi. Bizni qarasam, ana rostdan rolga kirishib ketdi. Palchkani uruy quvlab yurdi endi sahnada o'zgan. Men prosta endi olasan, sal sabno ana, chala yaxshiroq deb qo'yasan desam. Bola jiddiy kirishib ketgan. Urib yotibdi hammani. E shu bilan muzikani to'xtatib, endi u yog'i ketdi aktyorlarga. Endi improvizatsiya dedi, endi chiqish kerak, vaziyatdan chiqish kerak. Ha, ukam, nima qilasan? Sam, chala olmayapti bularingiz dedi. Bo'pti, chalsa o'ynab berasam shular bilan desam. Ha, dedi. O'tib ketdi. Bo'ldi. Qarasam yaxshi ketyapti. O'sha keladi, dedi. Yaxshi bo'lsam. E shu bilan qanadan shu bilan qo'shiq aytib, bolalar endi olib tushib ketishdi, davra qolib. Tinmasdan o'ynaydi, qizig'ida endi ularga uni o'ynash. Va bu ishim bilan ha, keyin ertasi kuni telefonlarga tarqab ketib qolgan. 2 kundan keyin o'sha
aynan xizmatga borsa endi o'zi ko'rishgan internet tarmoqlarida qanani bola deydiz mendan bolani so'rashadi. Endi shu bilan endi iloji yonda olib beradigan bo'ldim hozir. Siz to'ylarda so'rab qoldisa, ana bolacha qani, ana bolacha qani desa, men bir chiqarib qo'yam. Hozir doim yonida, keyin so'ng nima qiladi bo'lsa, axir anam deb qo'yamiz. Yaxshilikka bo'libdimi? Yaxshilik, yaxshilik. Fayzobdilar. Keyingi to'ylarda ham demakki, ular yoningizda bo'ladilar va ba'zan shunaqa bo'ladi. Biz kutilmagan, biz uchun kutilmagan bo'lgan voqealar yana da kattaroq natijani beradi. Yaxshilikka xullas. Yaxshilikka bo'lib ketdi. Ha, shu o'zidan shunaqa bo'lib ketib qoldi. Reja qilinmagan piyoda. Reja qilinmagan. Do'stlar, hozir biz foydali maslahatlar sahifasiga navbat beramiz. Undan keyin kichik fursatli reklamamiz bor va yana qaytamiz, suhbatimiz davom etadi va taronlardan ham dastur davomida bahramand bo'lasiz. Marhamat. Azizlar, omon omon dasturini tomosha qilyapsiz. Tomosha qilyapsiz. Yaxshi kayfiyatda tomosha qilyapsiz. Kayfiyatgina kayfiyat qo'shuvchi bir maza qilib qo'shiq eshitsak-da, maza qilib raqsga tushsak. Men qo'shiqchi. Xo'p. Sanjar aka, marhamat, sahnaga chiqing. Sizni sahnaga taklif qilamiz va ungacha birozgina vaqtimiz bor va kun savolini o'qib eshitiramiz. Demak, kun savoli qadrli do'stlar, e'tibor berasiz. Ularning o'rtacha og'irligi 80 ta filning og'irligiga teng. Lekin u yerda na yuradi, na turadi. Diqqat savol, bu nima? Javoblaringizni ijtimoiy tarmoqlarimizda kutamiz. Hozircha esa Omonomon sahnasida Sanjar Usmonov kuylaydilar. Marhamat. Kayl. Juda tez gap qoldi. Hay mayl. Keling qol. Hay bo'lib ketdik. Hay, qani injabiya, shirin. Hay, hay. Mar qani bu yoq nima bo'ldi? Qani gaplar bo'lib ketdi bu yoqiga. Samarqandimmi? Shunaqa sog'inib ketdim, qarang. Keting. Voy, bu orzuingiz amalga oshmaydi. Haqiqatan Samarqand bir o'zgacha shukuhi bor. Sizni oxirgi shu ijod namunalaringizga qaraydigan bo'lsak, hammasi shu Samarqandchi. Samarqandliklardan taklif shunaqa ko'pmi? Yo'q, ular ko'proq berishadi-da. Yoki to'yni anaqasiga qaraysizmi nima? Yo'q, ana bilmayman shu Samarqand ijodimi boshlanishdan beri Samarqandga bog'lanib qolgandan beri. O'zingiz Samarqandlik. Boshida ana yo'q, o'zi ko'pchilik shunaqa Samarqandlik deyishadi. Endi Samarqandda yashaganingizdagi Samarqandlik shunaqa bo'lib ketdi. Yillab yashab qo'ydi. Boshida Anvar Sanayev kelib tushganlar ham Samarqandlik, kinoyimiz ham Samarqandda olingan voqealari. Keyin oradan vaqt o'tib, mana 13 yil bo'ldi shekilik. Shu Samarqandda hali beri kela olmaymiz. 13 yildan beri xaymi bo'lyapti. Kinoyim Samarqanddan biladi. Yo'q, eng qizi umuman Samarqandga men o'zi vodiydanman. Umuman teskari joy, vodiy bilan Samarqand bog'liq. Nasiba Samarqandda. Nasibamiz demak Samarqanddan bo'lgan ekan shuning uchun. Ay yaxshi. Samarqandliklarni bag'ri keng. Yo, juda ham go'zal. Men bitta narsa aytaman. Endi har bitta viloyat o'ziga yarasha urf-odatlari bor, o'ziga yarasha bir qanaqadir xarakterlari bor inson, lekin mana shu Samarqandga borganimdan beri doim xursand bo'laman. Juda yaxshi insonlar juda ko'p. Samimiy, sahiy, ya'ni shu o'zimizni qadimiy Navqiron, shu Samarqand shu qadimiy joylar, bobolarimiz o'tgan joylar, havolari qarang, qanaqa toza Samarqand havolarini ayting. Juda ham chiroyli Samarqand shahri. Hozir Sanjar aka, biz tarixga nazar tashladik, o'sha yillar 2006-2007 yillarga qaytdik, birozgina eslashdik. Tarix tayindi. Endi hozir biz uchun tarix bo'lib qoldi. U shaxsiy tarixlar. Shuning uchun o'sha paytda esa olaman, meni do'stim Bilol Isqoqov, u hozirda ham xonanda, ham aktyor sifatida xalqimiz ularni juda ham yaxshi taniydi. O'sha yillar sizga shogird tushib yurgan edi shu do'stimiz, to'g'rimi? O'shandan voqea boshlangan edi. Shu boshlab yurgan. O'sha Bilol aybdormi deyman hammasiga. Yo, men aytmoqchi bo'lgan ana o'sha filmdan keyin o'sha anaqa kelishgan. Bu bolani bu darajada pozitiv bola edi dedi. O'sha vaqtda adashmasam tumanstan aka dedi. O'zidan ha, energiya shunday keldi. Aka dedi, menga shogirdlik, meni shogirdlikka oling dedi. Mayli, endi tanilyapman, mayli, o'zim ham juda tanilganman. Mana endi keyin o'sha birinchi filmim anaqa men senga qanday qilib ustozlik qilaman, hali endi o'zim o'rgataman, hali institutda o'qiyman men desam.
Yok dedi, bugünden başlayıp, bilin ki ben şakirt isme, bugünden başlayıp nomerizi yazıp aldım. Böyle... Şakirt ilan kıldılar. Ha, evet, özgü o şakirt ilan kıldılar. Yani tüm mesela yakşı, yakşı balaydı. Bir de hazır alakı yok mu diyeyim? Yok, anca bu gitti. Şimdi, adaş mesela bir iki yıl yanımda yürüdü. İki yıl şu hizmetli yanımda yürüp, organıp, tanışıp, filmi, biz ortalık köp sanatkarlar bilen, tanışıp. Keyin çürümek kuş buldu ki, kuş duramaz ya. Aha. Yakında bir klip alıyorduk, klipimi taklif kıldım, uzuvam, kevkeceğim, bir oynayabilsem, kursam, kitakek, boramız, canımız bilen boramız. Ya yaxshi qilib. Baribir shogirdni o'zi ustozdan deydi, ustoz shogirddan olmaydi. Baribir o'zlari mana sizni yaxshi ko'rib, o'sha hurmat qilib ijodingizni oldingizga olgan. Lekin yo'qlab turish ham kerak. Aziz shogirdlar, ustozlarni yo'qlab turish kerak, holida xabar olib turish kerak. Baribir ustoz shogird an'analari uzoq davom etishi kerak. Albatta, albatta. O'zingiz kimga ustoz bo'lgansiz shunaqa? Ben uzun işkimi yapıyorum. Şagird şagird bölgensiz, uzun uzun. Doğru söylesem, şu vadide bir yaşa sanatkar akalarımız yol itaylarını tutup, lakin şu Toshkent Davlat Sanat Institutu yanımızdan beri uzun kalben şu Muhriddin Xoliqov icatlarında, ben şu koşullarında, şu kulağımızı singiyen koşullarında, şu sanatki kadem baskenimiz aslı şu rahmetli Muhriddin ki bir orta şu Muhriddin Xoliqovni qo'shiqlarini azgincha eshitdik. Endi ham to'g'ri soz shu istak paydo bo'lib turdi. O'zi ovozlarini timbri ham o'xshaydi. Juda ko'p go'zal qo'shiqlari bor. Lekin menga ko'proq yoqadigani ey go'zal Mirzabek Xolmedov Mirza akamiz. Ular ham juda chiroyli aytganlar. Ular yozib so'zlarini anaqa yozib bergan. Mualliflar. Ey go'zal so'zlaring asal sensiz menga ulim avzal qoshlaring kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan yomon sochlaring o'ynaydi shamolda o'xshashing topmadim jamolda sochlaring o'ynaydi shamolda o'xshashing topmadim jamolda qalbing qalbimdan yiroqda shunda jonim qiynoqda ey go'zal so'zlaring asal sensiz menga ulim avzal qoshlaring kamon baxtimga bo'laman bilsang hijron o'limdan yomon. O'z nazarimda bu qo'shiqni baland notada aytib ham bo'lmasa kerak. Bo'lmaydi, o'sha eng go'zalligi, chiroyligi shunaqa sohibligi albatta. Shirin qilib maza qilar. Rahmatli Muhriddin Xoliqovni hamma taronalar. Hamma qo'shiqlar ha. Abji, unaqa yo'q, lekin qalbga yetib boradigan darajada bo'lgan. O'z ovoz imkoniyatlari juda ham kam. O'sha oldingi qo'shiqlarni eshitganmizda, endi eski qo'shiqlarni eshitsangiz, rahmatli Sheral Jo'rayev qo'shiqlarini aytganlari juda ham ko'p qo'shiqlari abjli, lekin o'sha yil o'tib qanaqadir o'zlarini bir manera o'zgarib, yo'nalish shundoq o'zgardigan. O'sha sokinlik bilan qalbga kirib borgan qo'shiqlar. Albatta, endi bu o'lmas qo'shiqlar qatoriga kiradi. Zo'r jarayonlar bo'lyapti, do'stlar. Teletomoshabinlarimizda savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Yana qachon bu suhbatni takror ko'rsak bo'ladi deb. YouTube tarmog'ida Omonomonning maxsus sahifasi bor. Siz u yerda nafaqat bugungi dasturimiz, balki har bir dasturimizni kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lasiz. U yerdagi suhbatlar, qo'shiqlar va qiziqarli jarayonlarga guvoh bo'lib borishingiz mumkin. YouTube'da Omonomon sahifasi orqali guvoh bo'lasiz. Va yuqorida biz savollarda, chunki Telegram manzillarimizda ham, Instagram manzillarimizga ham faol bo'lishingizni so'rab qolamiz. Bizda esa juda ham salom tabriklar ko'p. Sanjar aka, sizni ko'rganimizdan xursandmiz, debdilar Matlubaxon. Hamma bulung'urliklarga salom yo'llayman. Shu fursatdan foydalanib turmush o'rtog'imga ham salom yo'llayman. Hamisha ishlarini, omadlarini bersin, debdi Matlubaxon. Sog' bo'ling. Qaray qanaqa ayollarimiz bor. Behruz yozibdilar. Assalomu alaykum. Hammaga tong xayrli bo'lsin. Boshlayotgan yangi kuningiz omadli bo'lsin, debdilar. Sog' bo'ling. Muslimbek bizni doimiy muxlisimiz, she'rlari bilan, qalbga yoquvchi she'rlari bilan yana bizni yo'qlabdilar. Chehronaga deb yozib yubordilar. Rahmat, sog' bo'ling. O'qidim, juda ham
chiroyli, haqiqatan menga nima deydi? Yoqdi sheringiz, sog' bo'ling. Yana bir muxlisimiz Gulruh yozib yubordilar. Sanjar aka, sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Nega yo'q bo'lib ketdingiz, debdilar. Borlar. Instagram sahifasida ularni kuzatsangiz bo'ladi. Savollarga javob kelgan kit yoki mashina debdilar. To'xtaxon. Endi bilmadim To'xtaxon opa, bu kitmi, mashinami, o'zimiz ham mana o'ylab turibmiz. Qarz bo'lsa kerak degan javoblar ham kelgan, lekin qadrli do'stlar, ushbu savolni javobi bu mantiqqa asoslanmaydi, ya'ni mantiqiy savol emas bu. Bu fakt. Bu fakt bu. Suv osti kemasi debdilar. Xarita javobi ham bor bu yerda. Sog'lik debdilar, inson deyilibdi. Kema debdilar Sherzod, yo'q, inson ham deganlar ham. Lekin afsuski bu savollar javobingiz, yana o'ylab ko'ring, yana boshqa variantlarni ko'ring. O'rtacha bulut deb yozishibdi, lekin u yerda turadi, yurmaydi ham, turmaydi ham deb aytgan. Munavvara Ubaydullayeva, ko'k kit debdilar, ko'k kit. Bo'lishi mumkin, samolyot. Ko'k jiguli bo'lmasa bo'lishi mumkin. Og'irlik, gunoh, yer. Teleminora, til. Ajoyib javoblar bor. Har xil javoblar bor. Albatta sizdan to'g'ri javobni yo'llaganingizda o'zingizni, telefon raqamingizni ham yozib qoldiring, chunki biz sizga qo'ng'iroq qilamiz. To'g'ri javob yo'llagan insonga salom va tabriklaringizni yo'llashingiz mumkin. Jiguli deganingizga bir ajoyib savol kelib qoldi. Mana bugungi kun hitlarni eshityapsiz. Juda xilma-xil hitlar ko'p. Har xil, mana ko'k Jiguli boshqasi. O'zingizga mana shu imkoniyat bo'lganda qaysi bir hitni kuylagan bo'lardingiz? Bugungi kun chiqayotgan. Masalan, sizga taqdim qilishsa. Kuylab bo'lingan qo'shiqlar ichidan tanlab ko'ring-chi. Juda qiziq savol. Hit bo'lib bo'lgan qo'shiq, tasavvur qiling, uni yangi sotib olyapsiz. Qaysi birini? Chunki har xil. Ha, juda ko'p qo'shiqlar chiqyapti hozir qo'shiqlardan. O'zim ham ikkilanib qoldim hozir. Ko'k Jiguli juda yaxshi yoqdi menga. Ko'k Jiguli. Rostdan ham juda ham qo'shiq yaxshi. Ko'k Jiguli. Hamdam ijodi juda zo'r ketyapti. Malohat ha? Malohat. Malohat qanaqadir ana kayfiyatli qo'shiq bo'lganiga menga ana bitta eshitganda vab zo'r ashlar ekan. Demak, malohat kuylagan bo'lardingiz. Inobatga olib qo'ying Hamdam Sobirov. Mabodo malohat bo'lib chiqib ketsalar xafa bo'lmaysiz. Mening o'zlarini qo'shiqlaridan qo'ymasin. Yangi qo'shiq bor ekan, do'st haqida, Sanjar aka. Ha, shu do'st haqida ancha yildan beri ko'nglimga tugib yurardim, bir shu mavzuda qo'shiq qilay deb, yillar davomida endi ko'p narsa yil davomida har xil tajribadan kelib chiqib, har xil do'stlar, har xil vaqtingizda kelgan, ketgani qancha g'oya tug'ilgan. Ha, shu qo'shiq ancha yildan beri ko'nglim tugib yurardim. Kim yozdi bu qo'shiqni? Bu qo'shig'i shu ko'p asosan qo'shiqlarim bir 80-90% imkon darajada o'zim yozaman, chunki ijodkor o'zim ham bastakorman. Yaxshiroq his qiladi. Ha, chunki baribir men o'ylaymanda ijodkor ana odamlarga beradigan mahsulotida o'zini bir gapiradigan gapi bo'lishi kerak deb o'ylaymanda. Endi oldinlari dardingiz qanchalik og'ir, bir qo'shiqda eshitib ko'raylik. Marhamat. Qani marhamat. Do'st, haqiqatan marhamat. Keling, marhamat. Ajoyib tarona. Rahmat aytamiz. Rahmat. Salomat bo'linglar. Biz esa dasturimizni mana shunday kayfiyatda yana birozdan so'ng davom ettirishimizga to'g'ri keladi. Chunki hozir yurtdoshlarimizga dolzarb va ayniqsa bugungi kunga ko'proq bog'liq bo'lgan bir xabarimiz bor. Agarda mana shunday yomg'ir paytlari va ayniqsa sovuq tushishi bilan sizni bo'g'imlar og'riydigan bo'lsa yoki bo'lmasam o'sha suyaklarda og'riq sezadigan bo'lsangiz, biz sizga ajoyib yechim tayyorlab qo'yganmiz. U tabiiy giyohlardan tayyorlangan Nutva kompleks mahsuloti va keling, bizda qisqacha reklama bor. Ushbu mahsulotlar haqida siz to'liq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Marhamat. Qanday kayfiyatni ko'taradigan? Biz g'olibimizni aniqlab, sovg'alarni o'zigalarga topshirib berganliklari uchun hozir esa biz SMS'lar ketma-ketligiga e'tibor qaratishimiz kerak, chunki yuqorida taqdim etilgan savolning javobi yetib kelgan va variantlar juda ham ko'p. G'olibni aniqlagan holda ularga ham qo'ng'iroq qilib, baxtli qo'ng'iroqni guvohiga aylanishimiz kerak. Albatta. Savolni yana bir marotaba o'qib eshittirsak, Chehronxon, agar shu fikrimga qo'shilsangiz albatta, ularni o'rtacha og'irligi deb savol yo'llayapmiz. 80 ta filning og'irligiga teng, lekin u yerda na yuradi,
na turadi. U yerdan na yuradi, na turadi. U javob kim bo'lgan? Javoblarimiz bor, javoblarimiz. Turli xil qiziqarli javoblar bor va o'shalardan eng birinchilardan bo'lib bizga kelgan javob egasi bilan bog'lansak hozir. Demak, bizga to'g'ri javob yo'llagan Ahmad va Lola. Lola xon bizga to'g'ri javob yo'llabdi. Lola Ahmadova. Demak, javobi kun savolining javobi tantanali ravishda Bulut edi bu dostlar. Bulut shunaqa na yerda yuradi, na turadi, u faqat osmonda. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Rahmat, o'zlaringiz yaxshimi? Rahmat. Ahmedova Lola xon bilan gaplashyapmizmi? Ha. Yes, sizni biz mening yurtim telekanali Omon-omon dasturidan bezovta qilyapmiz. Ismim Bahodir, Chehrona, Rustambek, aziz mehmonimiz Sanjar aka, sizga alangali salomlarimizni yo'llayapmiz. Rahmat, sizlarga ham salomlarimni yo'llayman. Rahmat. Butun O'zbekiston ahliga o'zimni salomlarimni yo'llamoqchiman. Eng avvalo, mening salomlarim, mening buvijonim Haydar va Jumagulga o'zim salomim yo'layman. Hozir o'kishi o'zgina betobliklar sababli salomimni yetkazsam, xursand bo'lib bir sog'ayishlariga bir umid paydo bo'lgandilarda. Aha. Va meni yana bir salomim meni qaynona oyijonimga Hamid va Xulosaxon. O'kishiga salomlarimni yo'llayman. Oyijonim meni hammadanda, o'qishimda, ishlarimda qo'llab, o'zlarini beminnatmasa xatlarini berganliklari uchun ularga rahmatimni aytib qolaman. Voy, rahmat kattakon. Mana sizdagi o'rnak bo'ladigan kelinlar ko'paysin. Rahmat kattakon. Kuningiz yaxshi o'tsin. Siz savolimizga to'g'ri va aniq javob berdingiz va alo kayfiyat sizga hamroh bo'lsin. Xayr salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat aytamiz faol ishtirokingiz uchun. Bizdesi? Joyim bilim savollar var. Savollarımız var. Tezgine savollarımızı veremez. Sence reket tezroq cevap veresiz fakat. Oynamasan. Birinci kegen fikrini açın. Hop, kettik. Bilim savollarımız birincisi. Rustambek merhamet. Siz için en çirali isim. Mustafa. Kaysi kılgen işinizden uyuyalasız. Hemen yaman gençlerimde. Sizin ne korkutadın? Atanam mı? Hafak boş. Sevip aile kuruş ya ki atana tavsiyesi. Ota-ona tavsiyasi. Kosmosga chiqib olsangiz, chiqib ketsangiz nima olardingiz o'zingiz bilan? Mikrofon. Bolalikdagi qahramoningiz. Bolalikdagi qahramon. Qahramon nima bo'lishi mumkin? Alpomish. Amal. Nechi marta yolg'on gapirasiz? Kuniga? Kam manimcha. Bitta yoki ikkita u ham sababli ishlatib bo'ldingiz. Alpomishni baldaring, so'rimi? Limitimdan foydalanmadim. O'zingizni agar o'xshatish imkoni bo'lsa, qaysi avtomobilga o'xshatardingiz? Mercedes bo'lardi. Mercedes yaxshi ko'raman. Kimsasiz joydasiz. O'zingiz bilan nima olasiz? Mana kosmosga kimsasiz joy. Anaqa nima deydi? Anaqa. Kompas, kompas. O'zingizni 3ta so'z bilan ta'riflang. Qanaqa odamsiz? Yaxshi. Yaxshi. Samimiy. Samimiy. Mehribon bo'lsam kerak. Hayotdagi eng to'g'ri qaroringiz bugungi kungacha. Eng to'g'ri qarorim ush san'atga kirganimcha. O'zingizga yoqmagan 3ta xislatingiz. Tezlikda. Ishonuvchanman juda ham. Keyin o'zimni shunchalik yaxshi ko'raman. Yomon fe'lim yo'q ekan. Asabingizni buzadigan savol juda ham. Juda savolmi? Qachon kelasiz? Qachon kelasiz? Qaysi kitobni tavsiya qilasiz? Otamdan qolgan dalalar. O'x, o'xa. Aha, xo'p. Asabingizni buzadigan savol. Uni aytdim. Aytdilar. Ha, aytdingizmi? Kechirasiz. Yaqin kunlarda sizni quvontiradigan xabar. Premyeram yaqinda. Bo'lsa kerak. Aha, premyera qo'shdik. Hayotda eng yaxshi kunim. Uylangan kuningiz. Ya oilam davrasida bo'lgan kunim. Hamma oila, hamma uyda bo'lgan kunim. Uyda bo'lgan. Ota-ona hamma bilan bir kunda yig'ilgan. Ey rahmat. Rahmat kattakon. Javoblar uchun rahmat. Lekin tezlikda o'ylab zo'r javob berdilar. Ya ko'prik ana qilaman yo'q. Lekin bitta noxush xabarimiz bor. Sanjar aka, vaqtimiz tugab qoldi. Qo'shiqqa vaqtimiz yetmay qoldi. Mana shu suhbat bilan bugungi dasturimizni yakunlashimiz kerak. Lekin sizni muxlislaringiz albatta ijtimoiy tarmoqlarda ushbu yangi qo'shiqni eshitishlari mumkin bo'ladi va qadrli do'stlar
bugünkü dasturumuzga ham sekin astalik bilan nihoya yasar ekan biz eng baxtli bo'ladigan insonlar bu chiroyli tabassumli insonlar bo'lishar ekan. Shunday ekan biz sizga bugünkü kun davomida go'zal, chiroyli, samimiy tabassum tilab qolamiz. Albatta, tabassum dedingiz, tabassumli insonlarni har bir eshigi xayrli eshiklar ochilar ekan. Yo'lingizda doim tabassumli insonlar uchrasin, chunki siz o'zingiz ham doim tabassumda bo'ling. Azizlarimiz, eng yaxshi ko'rgan kuningiz deyilganda bugunim deyish har birimizga nasib etsin. Yana bir bor kelganingiz uchun rahmat. Salomat bo'ling. Xayr, yana omon-omon tonglarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Omon bo'ling. Omon bo'ling. Oh,